Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. Xabaringiz bor, O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2021-yil 10-fevraldagi qonunchilik hujjatlari ijrosini samarali tashkil etishda davlat boshqaruvi organlari va mahalliy ijro etuvchi hokimiyat organlari rahbarlarining shaxsiy javobgarligini kuchaytirishga qaratilgan farmonida Adliya vazirligiga qator vazifalar hamda topshiriqlar belgilangan edi. Bugungi brifing davomida mazkur topshiriqlarning ijrosi haqida sizlarga ma'lumotlarni taqdim etamiz. Aytib o'tishimiz kerakki, ushbu farmonni ijrosini ta'minlash maqsadida vazirlik tomonidan ijro intizomini mustahkamlash bo'yicha vazirliklar, idoralar va xo'jalik birlashmalarining 1300 nafardan ortiq xodimlari uchun o'quv seminarlar tashkil etildi. Barcha hududlarda hokimliklar, davlat organlari, hududiy bo'linmalari mas'ul rahbar va xodimlari uchun topshiriqlar ijrosini viloyat, tuman, mahalla tizimi asosida tashkil etish borasida amaliy seminarlar tashkil etildi. Topshiriqlarni ijrochilarga o'z vaqtida yetkazish maqsadida huquqiy uslubiy qo'llanmalar tayyorlandi. Shu bilan birgalikda 6 ta yo'nalishda prezident qarorlari hayotda va nazoratda ko'rsatuvi tayyorlanib, televideniye va ijtimoiy tarmoqlar orqali jamoatchilikka yetkazildi. Shu bilan birgalikda aytib o'tishimiz kerakki, joriy yilning 4-noyabr holatiga ko'ra respublika miqyosida O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 4000 dan oshiq hujjatlari nazoratga olingan bo'lib, 61186 ta topshiriqlar aynan mana shu hujjatlarda mavjud. Shulardan 48340 bittasi nazoratdan yechilgan, 12473 tasi ijro jarayonida. Hududiy adliya organlari orqali topshiriqlar ijrosini joyiga chiqib amalda nazorat qilish, o'rta va quyi bo'g'inlarda ishlarni real holatini, muammolarning asl sabablarini o'rganish va huquqiy uslubiy ko'maklashish amaliyoti. Shuningdek, Adliya vazirligida haftaning payshanba va juma kunlari vazirliklar, idoralar hamda hokimliklarning ijro intizomiga mas'ul bo'lgan xodimlariga topshiriqlar ijrosini ta'minlash bo'yicha amaliy ko'maklashish ham yo'lga qo'yilgan. Adliya vaziri o'rinbosarlarining davlat organlari va tashkilotlari, shuningdek, mahalliy davlat hokimiyati organlariga qonunchilik hujjatlari va topshiriqlarini o'z vaqtida va sifatli ijro etilishini ta'minlashga qaratilgan huquqiy uslubiy ko'maklashish faoliyati ham ayni kunlarda ham davom etib kelmoqda. Bundan tashqari, har hafta Vazirlar Mahkamasi apparati yig'ilishida ijro intizomi bo'yicha kamchiliklarga yo'l qo'ygan vazirliklar, idoralar hamda hokimlar rahbarlarining tegishli o'rinbosarlari, ijro intizomiga mas'ul mutaxassislari hisobotini tanqidiy eshitish amaliyoti ham joriy etildi. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining farmon, qaror, farmoyish va topshiriqlari ijrosini 2021 yil davomida manzilli va tematik o'rganishlar dasturiga muvofiq Adliya vazirligi tomonidan bevosita oktyabr oyida Surxondaryo viloyati hokimligi va hududdagi boshqa davlat organlari va tashkilotlarda davlat rahbari hujjatlari va topshiriqlarini ijrosi o'rganildi. 2016-2021 yillarda qabul qilingan O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 45 ta hujjatlarda belgilangan jami 4294 ta topshiriqlarni ijrosi monitoring qilinib, natijasi bo'yicha tahliliy ma'lumotlar O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Administratsiyasi va Vazirlar Mahkamasiga kiritildi. Shuningdek, hujjatlar loyihalari puxta hamda professional darajada tayyorlanganligi o'rganilib, ularning ijro etilmaslik xavfi loyiha bosqichidayoq ekspertiza qilinmoqda. Natijada huquqiy ekspertizadan o'tkazilgan 878 ta loyihalarning har 4 tadan bittasi bu borada kamchiliklar mavjudligi sababli tashabbuskor idoralarga qaytarildi. Adliya vazirligi prezident topshiriq va hujjatlarning ijrodagi holati bo'yicha o'ziga yuklatilgan vazifa va topshiriqlar haqida doimiy ravishda jamoatchilikni xabardor etib boradi. Demak, ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimizni, rasmiy manbalarimizni kuzatib boring. E'tiboringiz uchun rahmat.